Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan do'stlar yangiliklar ko'rsatib o'tyapmiz. Ham bozordan bir ko'rib olinglar. Xudo xolasa zakazlar bo'lsa bera olasizlar. Telefon nomerlarini qoldiryapmiz do'stlar. Inshaalloh like bosib, kanalni qo'llab-quvvatlab yuborsalaringiz biz sizlarga yangiliklarni, yaxshi narsalar chiqarib ko'rsatib berib turamiz. Yangilik narsalar bu yil do'stlar ishonsalaring Qo'qonda bozor ancha rivojlanish, vaqti zo'r. Yangiliklar vaqti portlayapti. I sifatga ham ishlashyapti, materialni ham zo'ridan qilishyapti. Mana narsalar ko'ringlar. Osha Turkiyadan osha nima deydi? Yetib olib o'tib ketaman deb turishibdi Turkiyaga. O'shancha harakatdalar, ishlab chiqarib, o'sha kichkina sexlari bor o'zlarini, lekin iloji boricha sifatga ishlanyaptiki, mana ko'ringlarchi. Mana shu zo'r. Vishpkali chotka narsalar chiqyaptiki, do'stlar. Do'stlar, Telegram guruhimiz o'tyapti, ekranni qirg'og'ida. O'shanga ham o'tib obunib qo'yinglar. Dona va optimnaqda barcha narsani xarid qilishlaringiz mumkin, do'stlar. Inshaalloh, mana shu narsalar hammasi guruhda bo'ladi. Zakazni bera olasizlar, chiqarib berib turaveramiz, do'stlar. Biz hozir narxi, razmeri, material bilan tanishtiramiz. Ma'qul kelsa zakaz bersalaring, aytgan joylarga gumburlatib urib yetkazilaveradi. Xo'sh, bo'lmasam biz narxlar bilan tanishtiramiz, do'stlar. Like bosdilaringmi? Bosgan bo'lsalaring bo'ldi, do'stlar. Do'stlar, bo'lmasam biz videoni boshladik. Narxlar bilan, razmerlar bilan tanishtirib o'tamiz. Hozir qarang, mana narsamizni Rossiya yetkazib juda ko'p ekan-a mana ularda. Bu hozir nima printer ha buni? Printer dorilgan ha buni? Printer emas, u yopishtirilgan. Yopishtirilgan. Yo, mana rasmda o'zi printerda. Rasmda o'zi printer kesib olingan bu. Erinmasa mana ularni ham urib chiqyapsizlar deganda. Yaxshi, mana. Qaranglar do'stlar, xizmat qanaqa ko'p bu narsani. O'shanga yarasha narxi ham o'shanga yarasha material o'sha polyester. Polyester material. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi sizning? Do'stlar, hozir qaranglar mana narsani har xil rasvetkalar o'zgaryapti, ranglari, rasmlari har xil o'zgaryapti. 10 xil rasvetkiz bor. 10 xil rasvetki bor ekan. Hozir do'stlar, mana shu yerdan bag'i polnish shular ekan. Mana yaqinroqdan olaylik. Mana hozir bitta mana bunisi, bunisi. Xo'sh, mana bitta mana mana bunisidan bor ekan do'stlar. Keyin mana mana bunisi ham mana shu tanaq turibdi-da. Ko'ringlarchi. Xo'sh, do'stlar, bo'lmasam aka misin nimasini ayting, razmerini ayting. Razmeriga 4-5 yosh bo'ladi. 4-5 yosh. 4-5 yosh. Standartmi yoki yoshimi? Yo'q, yosh. Yosh-a? 4-5 yosh. Pachkada 2-ta 2-tadan. Razmerda 2-tali. Narxlari 22 mingdan pachkaga. 22 ming so'm pachka narxi do'stlar. Polyester do'stlar. Material polyester xullas. Hozir ketayotgan mana shu zo'r. Mana shuni ko'ringlarchi. Xadavoy rasvetka. Eng xadavoy rasvetka ochiq ranglar tanlashibdi o'zi ham. Mana shu chotka bo'libdimi? Mana shu yerdan bag'i 10 xil rasvetkasi bor, gullar har xil o'zgaraveradi. Zakaz bersalaring, misol 30tami 40tami oladigan bo'lsa, aralashtirib beringlar desalaring, aralashtirib ham beraveramiz. Farqi yo'q, aralash, quralash qilib berilaveradi. Narxi do'stlar 22 ming so'm optim narxi. Bundan arzoni bo'lmasa kerak menimcha. Xo'sh, birinchi sort bular. Mana nomi boplabsizlar, yangicha moda qilib, ha? Birinchi sort polyester do'stlar, safta materiali deydi. Eng yaxshi tozalik, rangi o'chib, tivit bo'lmaydigan. O'zi ham angel. Angel deb pishibdi, vabshe zo'r. Buni razmeri qanaqa angel? Razmeri 5-7 yosh bilan. 5-7 yosh. Bu kichkinasimi deyman? Kichkinasi bu, malikasi. 5-7 yoshga tushar ekan do'stlar, xo'sh. Mana ko'ryapsizlar, vabshe yaxshi, zo'r tikilgan xullas. Rasvetkalarimiz bor, ha? Rasvetka 5 xil rasvetka. 5 xil buni rasvetkasi bor. Hozir bitta qolmasligini sotib oldingizmi? Ha, shu rangini o'zi qolib tugab qoldi. Masalan, boshqasini ham ko'rsatardi. Mana buning xulosasi. Bu ham narxi bir xilda endi hozir aytmoqchisiz, ha? Bir xil. Puli bir xil, hozir pulini keyin aytamiz. Mana uni pulichi. Bu bir xilmi? Bir xil emasmi? Addenna bu. Xo'sh, do'stlar, bo'lmasam mana shu bilan mana uni puli bir xil, mana ko'ryapsizlar. Mana uni ham rasvetkasi bor. Mana boshqa rangi. Xo'sh, yana boshqalari chiqadi. Bu angelda rangi ekan. Hozir 2 dona rangi qopda angelda, mana pushtisi bilan nimasi. O'g'il balaga ham, qiz balaga ham ketadigan qissalarda buni. Xo'sh, bo'lmasam razmerini aytdik buni. Bunisini. Razmer 5-7 yosh. 5-7 yosh bu ham. Xo'sh. Narxlari? Narxlarimiz 32 ming. 32 ming so'm optim narxi pachkaga. Pachkada do'stlar, eng kami 15 ta olishlaring kerak. Eng kami 15 ta. O'sha optim narxini aytilyapti. 32 ming so'm. Yaxshi bomba bo'lib, mana chiroyli bo'lib turibdi o'zi ham. Bozorda litr buni. Xo'sh, bozorda yo'q, hozir yo'g'idan olyapmiz iloji boricha. Endi mana bunisi tonikamiz. Bu ham xuddi shuni.
Tonikasi ekan. Bundan ham olib bersalaring, bundan ham olib bersalaring. Mana shu manasi qilib kiyishar ekan. Mashhur zo. Bu ham qizchalarimizga endi buni ham rasm etkazib bo'ladi-a? Bor aka. Rasm etkazib chiqadi do'stlar. Xo'sh. Bunimizni narxi nech pul bo'lyapti? Bunimiz narxi 28 qilib beraman. 28 qilib berasizlar. Optim narxi. Agar 200 ta, 100 ta olaman deganga tushasizlar-a? Tushib beraman. Tushib beriladi. Bo'ldi. 100 ta, 200 ta olaman deganga do'stlar, albatta siz ketgansiz bo'ladi. Zakazni bera olasizlar. Hamma narsa hamma bo'ladiki dastavka labo chiqarib beriladi. Narxlarimiz zo'r bexijolat xudo xolasa, chiroyli narxlari sizlarga yetkazib beriladi do'stlar. Bo'lmasam sizga ham rahmat. Hozir men aytganimcha narsa bor ekan, ularni ham olib olamiz shekilli. Rahmat, sog' bo'lasiz. Do'stlar, keyin mana men aytdim, xuddi shu narsalar bor ekan, mashina zo'r. Aka, razmerimiz qana bo'lyapti? Bu standartmi? SM 3 yoshgacha. Значит, 1 yosh 3 yosh ekanda, shuna desak ham bo'laveradi. 1 yosh 3 yosh ekan razmerlarimiz do'stlar, xudo xolasa mana ko'ryapsizlar, hamma narsa bor. Aka, material polyester. Bunday hajolatda. Razmerlarimiz yaxshi, to'liq-to'liq. Mana do'stlar, mana ulardan bor ekan. Xullas, hammasi narxi bir xil, prosta hozir rasvetkasini ko'rsatib qo'yibman sizlarga. Gullari mana xon qizini ko'ringlar. Mana bunisi. O'g' balaga qiz balaga ketaverar ekan, quyonchamizdan bor mana. Osh mana bulardan. Bay bay. Ayiqchali. Bay baydan quyoncha, mishiqcha qizchalarimizga chiroyli mishiqcha bor ekan. Mana qizcha, rasmi materiali polyester do'stlar. Keyin mana sal kichikroq ekan shekilli aka bu. Buni kichkina razmer ekan bu. Ha, xuddi shuni kichkina razmer. Mana palaychaligi. Mana bundan o'g'ballarga mashinalar bor ekan. Xullas mana do'stlar, har xilidan bor. Bemal ko'rib zakaz bera olasizlar. Narximiz do'stlar 24 ming so'mdan ekan, standart ekan hammasining narxi. O'sha yoshi, o'sha 1-2 3 yoshlargacha tushadi. Zakazni bersalaring chiqarib berib turaveradi. Xudo xolasa yaxshi narxlarda chiroyli narsalar mana. Mana shularni chiqarib ko'rsatyapmiz do'stlar. Do'stlar, keyin mana bir rejalar ham bor ekan akamizda. Ko'ryapsizlar, bir rejalar ham bor ekan. Razmeri qanaqa ekan bularda razmeri? Razmeri 42. Necha yosh, necha yoshga tushadi? Shu 1-chi, 2-chi, 3-chi, 5-chi, 5-chi sinfgacha deylik. 5-chi sinfgacha tushar ekan do'stlar. Pachkadan nechtali ekan? 3-ta. 3-talikmi? 3 xil razmer. Ha, bo'ldi, tushunarli. Значит, 1-chi sinf 3, 5 ekanda endi. 1, 3, 5-chi sinfgacha tushadi. Endi 6-chi sinfgacha tushadi, deyapti. Endi biz o'rtacha hisobini qilib mana bular ham bor ekan. Standart hammasining narxi bir xil do'stlar. 15 ming so'mdan ekan. Bemal zakazni bera olasizlar, kimga ma'qul kelsa. Mana ular yana ko'rsatib o'tinglar, bitta ham quyonchalar bor ekan. Aytsalaring chiqarib berib turinglar aytgan joylaringizga do'stlar, xudo xolasa. Zakazlar bera olasizlar. Mana hamma narsani ko'rsatib, tanishtirib o'tyapsiz yangiliklarni. Barchaga rahmat do'stlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.